Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Shuhrat Zokirning lager haqidagi bayonoti texnik kuchli qarshi inkas qo'zg'adi. Nyu-York vaqt gazeti muxbiri Paul Mozerning G'oljidagi ziyorati. Erdo'g'an Daeshni Afg'onistondan tozalash uchun Turkiya hukumatı qo'lidan kelishicha yordamda bo'ladi dedi. Turkiya hukumatı terrorchilarni o'z davlatlariga qaytarishga boshladi. Tövəndə dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsa. Erkin Asiya radiosi xabarida Amerika palatasida Uyg'ur kishilik huquq qonun loyihasi birga qarshi 400 ovoz bilan ma'qullanib, bir hafta bo'lmay Xitoy davlat kabinetining 9-dekabr Beijingda o'tkazgan davlatlik axborot e'lon qilish yig'inida Xitoyning atalmish Uyg'ur avtonom rayonini qo'ygan raisi Shuhrat Zokir kasbiy tarbiyalash markazlari nomidagi lagerlar tutib turilayotgan tutqunlarning atalmish o'qish bitirib uylariga qaytganligini ilgari surdi. Uning bayonoti Xitoy ichki-tishidagi asosli axborotlarda e'lon qilingandan keyin zo'r qarshi inkoslarning, shundaqla chet ellardagi Uyg'urlarning Xitoy hukumatiga qarshi ovozining kuchayishiga sabab bo'ldi. Sözünü g'arb ellərinin lagerlar haqidagi tanqidlarini va Amerikaning Uyg'ur kishilik huquq qonun loyihasini ayplash bilan boshlagan Shuhrat Zokir mundaq degan. Xinjiang masalasida fikr bayon qilishga eng huquqli kishilar Xinjiangdagi har qaysi millatlar. Xinjiangni qalaymaqon qilish g'arizadigilar qasdini hargiz ishga oshira olmaydi. Amerikaning tuhmat va qara surkishi Xinjiangning kishilik huquq sohasidagi qo'lga keltirgan natijalarni yo'q qilib etolmaydi. Yaqinda bir qism matbuotlar qayta tarbiyalash markazlaridagilar hatto 2 millionga yetadi debdi. Bu butunlay ig'vo. Hech qanday asos yo'q. Navbatda ishini o'rganib birini yo'qotish uchun tarbiyalanguvchilarning hammasi o'qish bitirib bo'ldi. Ular hukumatning yordamida muqim ish qurilishib, turmush saposi yuqori ko'tarildi. Baxtli turmushga erishdi degan. Bu Shuhrat Zokirning Amerika palatasining 3-dekabr kuni bilan tashlab mutlaq ko'p ovoz bilan Uyg'ur kishilik huquq qonun loyihasini ma'qullagandan keyin ikkinchi qatim rasmiy yo'sinda lagerlarni aqlashga tirishishi. Shuhrat Zokir 3-dekabr kuni maqola e'lon qilib, Xitoyning qonun davlat ekanligini, Xitoydagi qonun orqali idora qilish mexanizmi, terrorlik qarshi turish qonun nizomlari va yerlik nizomlarning atalmish kasbiy tarbiyalash maktablarini qurishni qonuniy asos bilan ta'min etadiganligini alohida ta'kidlagan va bir qism g'arb mamlakatlarini tuhmat qilish va qara surkash bilan shug'ullanmoqda deb ayblagan edi. Shuhrat Zokirning lagerdagilarning butunlay qo'yib berilganligini ilgari surishi ota-onalari, urug' tuqqanlari Xitoyning jazo lagerlariga ilib ketilgan muhojiratlik Uyg'urlar va barliq Uyg'ur tashkilotlarining qaytadan qarshi inkosini qo'zg'adi. Dünya matbuotining diqqati qaytadan Uyg'ur masalasiga markazlashgan bu nozik paytda Uyg'ur tashkilotlari va faoliyatchilarmi xalqaro jamiyatni Xitoyning ko'z bo'yamchiligidan ogohlantirmoqda. Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Aysa bu vaqtda Erkin Asiya radiosining ziyoratini qabul qilib, agar Shuhrat Zokir degandek lagerdagilarning hammasi qo'yib berilgan bo'lsa, mening qarindoshlarimni qo'yib berilishi kerak. Ammo hozirgacha ulardan xabar yo'q. Shuhrat Zokirning bu bayonoti Xitoyning tunji qatimliq va yoki oxirgi qatimliq aldamchiligim emas. Bu Xitoy hukumatining lagerlarga doir maxfiy hujjatlari oshkorlanib ketishi bilan butun yolg'onchiliklar fosh bo'layotgan, orqadan Amerikada Uyg'ur kishilik huquq qonun loyihasining ma'qullanishi ishga ish oldi turgan. Uyg'ur masalasining borgancha dunyoning kun tartibiga kirayotganligidagi bir vaziyatda naqadar aloqzada bo'layotganligini ko'rsatib beradi degan. Shuningdek dunyo jamoatchiligini Uyg'urlarning taqdiri mushundaq nozik bir bosqich turganda Xitoyning bu xil ko'z bo'yamchiliklarga saygak bo'lishga chaqirdi. Analizchilarning ko'rsatishicha Xitoyning bu qatimli ko'z bo'yash taktikasimi o'z o'ylagandek unum bermagan. Aksicha dunyo matbuotlarida muhojiratlik Uyg'urlarning o'zlarining vatandagi urug' tuqqanlari bilan bemalol so'zlashish imkoniyatiga ega bo'lmaganligini aktiv bash qilish bilan birga ijtimoiy taratqulat yangidan boshlangan texnik xabar yo'q nomida boshlangan harakatga qizg'in ovoz qo'shayotganligi ma'lum bo'lmoqda. 在新疆问题上，最有发言权的是新疆各族人民。任何搞乱新疆的图谋都不会得逞。Nyu-York vaqt gazeti muxbiri Paul Mozer G'uljiga berib Amerikadagi Firqat Javdatning opasi Munavvar Tursun bilan ko'rishgan va ziyorat xotirasini e'lon qilgan. Paul Mozer mundaq degan: "Bu tasavvur qilg'usiz yo'qotish va azob. Shundaqla ajoyib jasorat to'g'risidagi bir hikoya. Firqat Javdatning opasi Munavvar Tursun o'zining 1,5 yillik lager va turma hayotini aks ettirgan. Shundaqla qamalgan million Uyg'urning hikoyasidir. Gerçi G'uljidagi uyda mirza qamoqda turayotgan bo'lsa-mu, u bo'lgan ishlarni so'zlab bergan. U hozirmi uyda ekan. Men nazoratlarni aylanib o'tib, uning bilan ko'rishga muvaffaq bo'ldim. Ammo Xitoy hukumati meni bayqab qolgandan keyin, agar bu ziyorat uni e'lon qilinsa, uni o'ltirib yetadiganini deb tahdid soldi. Rasmdagisi Munavvar Tursun. Lager hayoti uning salomatligini nobud qildi. Tahdid kuchirsa-mu, doktorxonadan haydab chiqarilsa-mu, zo'rlab hukumat tashviqot filmiga chiqarilsa-mu, Firqat va opasi yana bu ziyoratni e'lon qilishni qaror qildi. Ular mundaq dedi: "Bir hokimiyat sening hamma nimangni tortib olishga uringanda, bu shu hokimiyatning hech kuch qolmaganidan darak beradi." Munavvar Tursunni avval zavoddan o'zgartirilgan kichik tipdagi bir lagerga qamoqdi. Orqadan intayin qiston va tamoqi intayin nachar bo'lgan cho'ng lagerga o'tkazdi. Firqat Pompeo bilan ko'rishib, Uyg'urlarning dardini anglatgandan keyin uni qamoqxonaga o'tkazib qattiq so'roq qildi va kerakli dorilardan uzib tashlabdi. Natijada Munavvarning yuzi paralish bo'lib, so'zlayolmas bo'lib qoldi.
3 oydan keyin uni qaytadan lagerga tashlab, majburiy emgakka sapdi. U yerda qo'noq etildirmasini qaplar qachilabdi va kiyim tikibdi. Hozir u sungan umurtqa sababidan uydan chiqolmay yotmoqda. Uningdan sirt yana yuqori qon besimi va og'ir darajadagi ansizlik kasaliga giribtor bo'ldi. Saqchilarning to'xtamay parokanda qilish sababidan doktor xonim uni davolashni rad qilibdi. Texnik necha kun avval kadrlar uni zo'rlab olma ko'tartib tashviqot filmiga chiqaribdi. Kundalik nazorat odati bo'yicha kadrlarning atalmish teshilgan o'gizini tekshirgil kirishi bilan suhbatimiz uzildi. Bu kadrlarning saqchi chaqirishni o'ylab hammamiz jiddiylashdik. Uydan chiqishdan avval Firqatning tarjimonligida oxirgi savolimni so'radi. Firqat, sening Amerikada bergan guvohliqing nurg'un ishlarga sabab bo'ldi. Opang sening bu harakatlaringga qanday qaraydi ekan? Munavvar Tursun mundaq dedi. Bolam, men seni o'g'il deb tug'dim. O'g'il bola deb tarbiyaladim. Sen har qanday bir o'g'il onasini qutqizish uchun qilish tegishli ishlarni qilding. Men sendan pek faxrlanaman. Pek roziman. Davomlashtirgin. Men uydan chiqqandan keyin kaynimga tushgan maxfiy saqchilarni agashtirib, g'o'ljini bir kezib chiqdim. Rasmdagisi ashu saqchilarning biri. Men yana Firqatning turmaga qamalgan tog'isi va hammasini izladim. Ularning uyining yanidagi vayron bo'lgan bir Uyg'ur mahallasini bayqadim. O'ylisida sesib yotgan olmalar va quruq uy tomlari ilgirki qaynam tashqan hayotning iznasi edi. Munavvar Tursunning hikoyasi Xitoy hukumatining butun bir millatni qamash va jazolash uchun barpo qilgan lager sistemasi ichida g'oyib bo'lgan 1 milliondan ortiq Uyg'urning hikoyalarining biridir. Uning jinoyati faqat chet elda urug' tuqqani bo'lganligi. U kashmishlarni so'zlagan uchun hozir hayot xavf ostida. Dal shu sababdan dunyo Sharq Turkistonda hozir yuz berayotgan zulmlarni bilishga muyassar bo'la oladi. Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Dolmabahçe Sarayı'da o'tkazilgan Osiyoning qalbi İstanbul bosqichi ministerlar konferensi yig'inida so'z qilib, terrorlik tashkiloti Daeshning Afg'onistondan qezib, supurib tashlanish uchun Turkiyaning qo'lidan kelishicha yordamda bo'lganligini, Afg'onistonning intayin nozik bir mezgilni boshdan kechirayotganligini, xalqaro jamoatchilik bo'lish sifati bilan Afg'onistonda 18 yildan buyon selayotgan moddiy va ma'naviy selinmalarni oshirganligini bildirdi. Xalqaro jamoatchilik Afg'onistonga bergan va'dalarga amal qilayotgan paytda Afg'oniston hukumatining mas'uliyatlarini to'liq ado qilishining muhimligini alohida ta'kidlagan Erdo'g'an, Afg'oniston hukumatining bu jihatda tashlagan ijobiy qadamlarni mamnunlik bilan qarshi olganligini ta'kidladi. Erdo'g'an Janubiy Osiyoning vaziyati ustida to'xtalib, Janubiy Osiyo rayoni va yaqin atrofdagilar duch kelgan qiyinchiliklarni hal qilib ketalish uchun rayon xarakterlik hamkorlik va yordamlash kerakligi. Turkiya bo'lish sifati bilan Osiyoning qalbi İstanbul bosqichi konferensiga boshlangan yillardan buyon ega chiqib kelayotganligini, shundaqla buningdan keyin ega chiqadiganligini, Osiyoning qalbi İstanbul bosqichining tinchlikqa qarata rayon xarakterlik hamkorlikning ishga eshishi jihatda intayin foydali va o'tkir rol o'ynayotganligini bildirdi. Türkiye Cumhuriyeti İçki İşler Ministerligi bayonot e'lon qilib, Fransiya fuqarosi bo'lgan 11 nafar chet ellik terrorchining davlatiga qaytarilganligini bildirdi. Ministerlikning bu vaqtdagi bayonotida chet ellik terrorchilarni davlatlariga qaytarib berish xizmatlarining davomlashayotganligi, 1 noyabrdan 9 dekabrgacha 18 germaniyalik, 11 fransiyalik, 2 belgiyalik, 2 gollandiyalik, 1 daniyalik, 1 avstraliyalik, 1 angliyalik, 1 amerikalik, 1 irlandiyalik va boshqa chet ellik terrorchilar bo'lib, jami 71 terrorchini Turkiyadan o'z davlatlariga qaytarganligini ta'kidlab, Suriyada qo'lga tushgan chet ellik terrorchilarning davlat tavalliklarini aniqlash xizmatlarining oxirlashganligi, tafsiliy suhbatlarning oxirgi bosqichga kirganligi, munosabatli davlatlar bilan munosabat o'rnatilganligi bildirildi. Ichki ishlar ministri Sulaymon Soylu farqli kunlarda bergan bayonotlarda qanday bo'lishidan qat'iy nazar Daesh terrorlik tashkiloti a'zolarini qaytarib o'tadiganligini, Türkiye hech kimning Daesh mehmonxonasi emasligini so'zlab, Turkiyaning chet ellik terrorchilarni davlatlariga qaytarib berish irodasining qat'iy ekanligini bildirdi. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.